Vatanparvar təşkilatının Buxoro vilayət kengəşi təsarrufidagi vilayət texnik və amali sport turları markazı tomonidan təşkil etilgan navbatdagi müsabaqa. Bu galgi yo'nalish esa havoli quroldan o'q otish. Müsabaqa nizomiga asosan barcha shahar va tumanlardan qatnashchilar ishtirok etishdi. Musobaqaning yakuniy natijalariga ko'ra umum jamoa hisobida birinchi o'rinni viloyat texnik va amaliy sport turlari markazi jamoasi qo'lga kiritdi. Ikkinchi o'rinni Buxoro shahar 2-sonli o'quv sport texnika klubi jamoasi egallagan bo'lsa, 3-chi o'rin Buxoro tuman o'quv sport texnika klubi jamoasiga nasib etdi. Sovrindorlar vatanparvar tashkilotining diplom va esdalik sovg'alari bilan taqdirlandilar.